Assalomu alaykum, hurmatli tumandoshlar. Yurtboshimizning 2021 yil dekabr oyida muhim ikkita qaror va farmonlari qabul qilindi. Ushbu qaror va farmonlarga asosan hokim yordamchilari lavozimlari tashkil etildi. Bugungi kunda Alisher Navoiy mahalla fuqarolar yig'ini kesimida 1159 nafardan ziyod aholi, 234 mingta xonadon, 399 dona oilalar istiqomat qilib kelayotgan bo'lib, ushbu xonadonlar to'liq xatlovdan o'tkazildi va 4 toifaga ajratildi. Hamda bugungi kunda ishga tushirilgan onlayn mahalla platformasiga har bir oila bilan qaysi yo'nalishda ishlashimiz kerakligi bo'yicha kiritildi. Birinchi toifa oilaviy daromadi kam 20 nafar, ikkinchi toifa doimiy daromadga ega qo'shimcha daromad topish istagi bor 81 nafar, uchinchi toifa nogironligi va kasal a'zolari bo'lgan, boquvchisini yo'qotgan hamda ijtimoiy muhtoj 13 nafar, 4-chi toifa iqtisodiy ahvoli yaxshi va o'ziga to'q 120 nafar xonadonlar mavjudligi aniqlandi. Ushbu yo'nalishlarda xonadonlarda mehnat qilayotgan ishsizlar soni 90 nafardan tashkil etib, shundan ishlash istagi mavjud mehnat qilayotgan ishsizlar 59 nafardan, kasb hunar va tadbirkorlikka o'tish istagi mavjud fuqarolar 12 nafardan, kredit olishga istagi bo'lgan jismoniy va yuridik shaxslar 18 nafardan, subsidiya olish istagi mavjud fuqarolar 13 nafardan, tadbirkorlar oldida vujudga kelgan muammolardan 2-tani tashkil etmoqda. Ushbu raqamlar va aholi balansi bizga mahallada kim bilan qanday ishlash va qaysi xonadonda tashabbusni ilgari surish bo'yicha aniq tahlillarni beradi. Joriy yilning 1-chi choragi holatiga 72 nafar fuqarolar bandiga ta'minlandi. Shundan 14 nafar doimiy ish joylariga, 2 nafar haq to'lanadigan jamoat ishlariga, 56 nafar fuqarolar o'z-o'zini band qilish tamoyili asosida davlat ro'yxatidan o'tkazildi. Aholini oilaviy tadbirkorlikka jalb etish bo'yicha bugungi kunda berilgan ijobiy tavsiyalarga ko'ra, tijorat banklari tomonidan 8ta jismoniy va yuridik shaxslarga 201.5 million so'mlik kredit mablag'lari ajratildi. Bundan tashqari 9 nafar ishsiz fuqaroga kasb hunar tadbirkorlik o'qitildi. Bugungi kunda ijobiy harakatlarimiz va tashabbuslarimiz evaziga joriy yilda 3ta kichik biznes subyektlari yangidan faoliyat boshladi. Yil yakuniga qadar jami 12ta kichik biznes va subyektlari tashkil etish rejalashtirilgan. Shuningdek, mahallamizda 11ta yakka tartibdagi tadbirkorlar faoliyati yuritayotgan bo'lsa, shundan bugungi kunda 2ta yangi yakka tartibda tadbirkorlar faoliyati boshladi. Yil yakuniga qadar yakka tartibdagi tadbirkorlar sonini 15tadan yangi ochirish rejalashtirilmoqda. Shuningdek, 2022 yil 1 yanvar oralig'ida 2ta korxona faoliyat yuritmayotgan bo'lsa, bugungi kunda 1 nafar korxona faoliyati tiklandi. Bundan tashqari 2ta korxona faoliyati kengaytirilib, qo'shimcha 5 nafar yangi ish o'rinlari yaratildi. Joriy yilda 2ta bo'sh turgan binolar foydalanishga topshirilishi natijasida 5ta yangi ish o'rinlari yaratilishi ishlariga amalga oshirilmoqda. Aholi orasida qishloq xo'jaligi sohasida aholiga chorva, parranda, qoramollar imtiyozli kredit tarqatilishi evaziga mahallamizga 65 bosh mayda shoqol mollar tarqatildi. Hamda homiy tadbirkorlarimiz yuzasidan fuqarolarimizga 130 nafar parrandalar tarqatilib berildi. Mahalla infrastrukturasini yaratish orqali aholining turmush va biznes yuritish sharoitini yaxshilash maqsadida hisobot davrida 200 metr ichki yo'llar ta'mirlanishi shaharlashtirildi. Open budget dasturi orqali mahallamizning tanlov asosi yutib olindi. Foydalanishga yaroqsiz holga kelgan 1 dona trafaltar ta'mirlandi. 25 dona sim yog'ochlari hamda 62 dona tungi chiroqlar yangisiga almashtirildi. Mahalladagi markaziy ko'chalar aholi va mutasaddilarning hashar yo'li bilan jalb qilingan holda obodonlashtirish va daraxt ekish ishlari amalga oshirildi. Bundan tashqari mazkur mahallada qilinishi lozim bo'lgan ustuvor yo'nalishi belgilanib olingan hamda bugungi kunda barcha choralari ko'rib borilmoqda. E'tiboringiz uchun katta rahmat.